Xo'p, bolalar, assalomu alaykum hammaga. Jigarlar, bugun shu internetda mashhur bo'lgan, hammaga shu Telegram kanalida berayotgan signallarimni nimaga asoslanib beryapsiz deb ko'pchilik so'raydi. Shu indikatorga asoslanib beraman. Indikatorim bugun sizlarga besplatno, просто так tekinga beriladi bu indikator. Hech qanaqa pul, VIP kanal, kurs yo'q. Indikator faqat tekin, kirib foydani olish kerak bo'ldi. Video davomida indikatorni ko'rsatib o'tib ketaman. Bolalar, bu videoni boshlashdan oldin bu videoga masalan podдержка berayotgan o'zimiz Zero Scalp kanalining admini bor. Adminimiz ham shu yerda. Shu adminimiz bilan bugun sizlarga to'liqroq tushuntirib o'tib ketaman indikatorni. Jigarim ham shu yerda. Jigarim, bir og'iz gapirib qo'ying. Xo'p, bolalar, charchamayapsizlarmi? Ko'ryapsizlar, jigarim bugun sizlarga shu o'zini mashhur o'zi yasagan indikatorni sizlarga tekinga bermoqchi. Просто besplatno. Ko'ryapsizlar, signallarda просто sniper entry bo'lyapti. Shu indikatordan foydalansizlar ham shunaqa foydaga chiqsanglar bo'ladi. Indikatordan foydalanib, hozir jigarim xudo xolasa indikator ishlash bo'yicha ozgina bir qo'llanma qilib beradi. Shundan keyin bemalol o'zingizlar ishlatib olasizlar. Jigarim, boshlang. Bo'lmasa mana qaranglar, bizda har doimgidek time frame'da M5 yokida 15 minutlik time frame. Shu ikkosidan bittasida, masalan, основной scalp yo razgonda yorib yuboradiganlar bo'lsa, M5 ni ishlasanglar bo'ladi. Qanaqa ishlaydi bu desanglar, narxda bizda minimum yo maksimum bo'lishi kerak. Maksimumimiz mana 4773. Bu yerda biz maksimum yozamiz. Tak, 4773 da men maksimum qilib olyapman. Bu maksimumda shu yerda shunday zonacha tortamiz bu yog'iga. Tak, bu yerda minimum bor bizda 4639, 4638, 39. Bu yerda ham xuddi shu holat. Bu yerga ham tak 4638. Ko'rishinglar mumkin, shu minimum va maksimum bozorda olindi. Eng oxirgi minimum, eng oxirgi maksimum. Mana ikkita zonani oldik. Bu yerda nima qilamiz desanglar, bolalar indikatorga kiriladi. Shuni kiradigan bo'lsa, mana tepasiga maksimum yozilishi kerak. 4773 maksimum yozamiz. Просто tak maksimumda o'zi bu. Mana ko'rishinglar mumkin, jigarlar, narxni qayerdan qaytishini, mana qayerda ushalsa bo'lishini, shuni ko'rishinglar mumkin. Endi minimumni ham qo'shamiz buni. Jigarlar, yana qaytarib o'taman, indikator просто tak tekin. Kirib foydani olinglar, bo'ldi. Bunaqa indikatorni sizlarga hech kim bermaydi. Kirib foydani olsanglar bo'ldi. Mana ikkita уже minimumdan maksimum yozilyapti bozorda, ko'rishinglar mumkin. Har bitta sariq zonani kuchini ko'rsatadi bozor. Bu yerda narximiz o'zi umuman qaytib selga tushib kelayotganda qaytishini, razворотini mana bu yerda ko'rsanglar bo'ladi. 4723 dan уже selga zona beryapti. Narximiz 4726, 30 pips, 3 punktli tak tepaga chiquv bo'lyapti. Time frame M5 da. Lekin bu yog'iga ko'rishinglar mumkin, bizda tak 4725 dan kirgan holatinglarda ham 23 mi? Bu yerda 88, 300 pips atrofida harakat bo'lyapti narxda. Undan tashqari bu yerdan yana bayga. Bayda ham mana ko'rishinglar bo'ladi. Bu yerdan to'shna bayga kirasizlar, sariq tepaga chiqqanda yopasizlar. Bu yerda men 4705, narximiz 687, 18 punktli harakat bo'lyapti. Примерно 180. 150 pips olgan taqdiringlarda ham, lekin normal entry qilsanglar 100% ishlab beradi. Yana narxni ko'rishinglar mumkin. Bu yerdan sell pozitsiya. Bu yerdan ham sell olsanglar bo'ladi. Endi 2-3 punkt stop loss bo'ladi. Masalan, men bekarga kanalda aytmayman. Kanalimiz umuman stop loss yo'q jigarlar. Stop lossni strafovkasini olinglar endi masalan. Lekin stop loss qo'yish вообще shart emas. Endi stopga ketadigan masalan shotinglar 100 dollar bo'lsa 100% entry qilmanglar. Hozirroq riskni kattaroq qilsanglar ham 2-3 punktni razницасini olib qo'ysanglar o'zingizlarga yaxshi bo'ladi. Mana bu yerda bayga ushlayotgan zonani qaranglar. 4669 dan bay ushalyapti. Prям 3 dan sniper entry da bu. Sniper entry bo'lyapti 669 dan 707 gacha. 37 punkt, 370 pips harakat qilyapti. Bu yana xuddi shu joydan sell. Yana bu yergacha tushyapti. Sizlar bu yerda yopgan taqdiringlarda ham 4685. Ili 707 ekan, 700 dan kirib olsanglar ham 85 gacha yana 150 pips. Уже yana bu yerdan bayga harakati bor ozroq. Aslan sizlar shu sariq zonalaridan chizilgan sariq zonalardan entry qilsanglar bo'ladi. Bu qizil yokida bu zeleniy zonalari narxi o'tib ketib qolsa yokida impuls kuchli, volatilность baland paytda shunaqa zonalarni qo'shib ishlatsanglar bo'ladi. Bu yerda narx oqib kelyapti. Eng uchidan yana bayga harakat bor. Kecha kanalimizda mana 4670 dan bay zona berganman. Ili shu yerdan berdim bayda 4673 dan bay berganman, lekin narximiz 70 ga tushib turib harakatini olyapti. 70 dan ili necha punkt ishlab beryapti bu yerda? Biz 60 70 dan hisoblaganimizda ham tepadagi zonagacha 700, 300 pipsli yana harakat bor. Уже yana bu yerdan sell pozitsiyaga o'tadigan bo'lsanglar, tak bu yerda 4687. Eng pastida 4686. Yana 140 pipsli harakat bo'lyapti. Jigarlar, bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Просто tak tekin. Telegram kanaliga o'tinglar, kanalga o'tib adminga shunday yozinglar bo'ldi. Ссылкасini tashlab beradi, o'zingizlarga uстановка qilasizlar. Bozor libboy kirish chiqish nuqtasida foydalan olsanglar bo'ldi. Просто tak shundan xursand bo'lamiz biz.
Jigarlar Zero Scalp kanaldan uzoqlashmanglar. Bundan da yangi bundan da ko'p indikator hammasini tekin beraman. Bu indikatorni yaratishga примерно meni 1 yildan oshiq vaqtim ketgan. 1 yil ichida shu o'rgangan narsalarimni shuning ichiga qo'shganman. Hammasini shuning uchun bozorda kirish chiqish nuqtasini 100% ko'rsatib beradi. Hammasini tekin darslik qilib berib borishni nima desam bo'ladi. Davom ettiraman agarda sizlarda maksimalniy aktiv bo'lsa. Jigarlar, hammaga rahmat bo'lmasa, joninglar sog' bo'lsin.